Ovqat yegin. Hamma narsa yegim keladi. Hamma narsa yeging kelyapti. Bir chekkadan yeyish kerakda. Yo'q. Qiyin. Jitta jitta ovqat yeb yurib, suv o'lchab ichasiz. Hayotga qarayman. Oddiy oddiy odamlar ham suvini, ovqatini yeb hayot kechiryapti-ku deyman-da. Endi sen o'zing shu yo'lni tanlading, to'g'rimi? Bu yo'lni oson emas. Bu nonni qiyin, bu nonni tishlash, nonni sportda nonni tishlash, nonni yeyish qiyin. Odamlar просто так televizordan yoki telefondan o'tirib kommentariya qilishi mumkin. Lekin mana bu yerda qanchalik mehnat qilib, qanchalik anavi og'ir kunlarni o'tkazishing ko'pchilik qorong'uda. U o'shaning uchun ham bu sport tanlading, sen o'zing yo'ling. O'zing. Aytadi, oy 15 yorug', 15 qorong'u. Sabr qilsang, mehnat qilsang, Alloh beradi. Bitta sabr qilsang, bitta narsaga ikkitani beradi. Inshaalloh, Xudo xohlasa, yana Xudo xohlasa. Ertaga chempion bo'l, kamarni ham yelkangga qo'yganingdan keyin hammasi unutiladi. Inshaalloh. Hay, hammaga ham chempionlikka jang qilish hammaga ham emas. Kimlargadir orzu. Ani qo'ling, oyog'ing bo'ldi, aqling bo'ldi. Alloh shunchalik yaratib qo'ydi, shunchalik san sportchi qilib qo'yib, shunchalik tanitib qo'yganiga shukur. O'shaning uchun ani sani motivatsiyang shunchalik qilib qo'yganiga shukur. Bo'ldi, tamom. Xudo xohlasa. Tamom.